Siroj? Yulduz Voy, Usmonova Ha, bolam, keldi. nima bo'ldi senga? Yulduz Usmonova. Nima deyapsan, bolam? Tuzukmisan? Tushunmadim. Eshikdan kim keldi? Hozir koptok keldi. Eshikdanmi? Rustamboyi xotini. Hey, nimalar deyapsan? Voy, voy, Og'ziga kelgan gapni gapiryapsanmi? Qushlari ko'p ekan opani. Voy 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 voy. Bitta tansiga O'tir tushing. sen ham. Nima qilding bolamni? Hammasiga sen aybdorsan. Tur, yo'qolingdan chiqib ket. Akam Uyimdan chiqib ket deyapman. Chiqib ket. Bor, yo'qol, qorangni ko'rmay. Akajon. Sen shu bilan yurib nima ahvolga tushding? Nima ahvolga soldi seni? Voy, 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 voy. Nima ichirdi senga? Kim? Chakib olganmisan, ichib olganmisan, nima qilgansan? Ey, o'zingga kelgin, Siroj, nima qilyapsan? Nima, meni bunaqa o'ldirmoqchimisan, o'zim mazam yo'q paytda? Bolam, o'zingga kelvol. O'zimdaman. Nima ichib olding o'zi? Hey! Koptogini. Voy, o'lib qolaman. Ey, Rustam aka, xotin turing. O'ynash kerak emas shuncha. O'ynaylik.